Do'stlar, assalomu alaykum. Samarqandda biz yana bir navbatdagi obyektimiz. Bu yerga Samarqand patrashka g'ishlari terilyapti. Sizlar videoni boshlaridan bitta like bilan podpisatsiyani bosib qo'yish eslaringizdan chiqarmanglar. Polni informatsiyani biz to'liq beramiz bugun. Xo'p, Samarqand g'ishimizni o'z ko'rsataman sizlarga. Do'stlar, Samarqand g'ishimiz 5 ga 5 23 bo'ladi. Mana shu holatda bo'ladi bu g'ishlar. Mana ko'rib turganingizdek, qalinligi 5, balandligi 5, uzunligi 23 bo'ladi. Bu g'ishimizni mana bunaqa maxsus stanokchalar bilan ikki yonboshi qiriladi. 21 holatiga keltiriladi. Mana ko'rib turganingizdek, polni g'ishlar ishlov berib, keyin teriladi. Keyin mana bunaqa eshik derazalarning oldiga spesialniy shu g'ish bilan bolalar fason beradi. Mana shu fasonlar ham ko'rib turganingizdek, qo'l mehnati hisoblanadi. Stanokka polni g'ishlarni tashit qilib, mana shunaqa figuralar chiqib, keyin mana deraza, eshik, mana atroflarini shunaqa qilib fason beriladi. Xo'p do'stlar, hozirgi kundagi g'ishtimizning narxi bir donasi 1300 so'm. Buni 1 kvadratiga 85 dona g'ish ketadi. Buni 6ligi ham bor, 6 ga 23 bo'ladi. U ham ikki yonboshi qiriladi. Unisi narxi donasi 1500 so'm. Xo'p, 6ligimiz 75 ta ketadi 1 kvadratiga. Xo'p, Samarqandda nomer 1 nomi chiqqan ota kasbi, ona ustalarimizdan biri Mizrobjon. Mizrobjon ko'pchilikka qiziq, hozirgi kundagi mana shu xizmatingizni haqqi nechta bo'lyapti? Terib berish xizmati. Bunaqa terishimiz 250, eron g'ish 200 ming teryapmiz. Kvadrati, ha? Ha, kvadrat. Xo'p, eron g'ish nimaga 250 ming? Bu 250, eron 200 ming. Farqi nimaga? Bu boya aytdingizki, ana shu atroflarni qo'l mehnati bor, Ha. kesishi bor, nimasi bor. Shu uchun 250. Ha. İşte eron kesmaymiz. Shu Tayyor, ha? tayyor holatga teramiz. Ha. O'shaning uchun mana eshitib turganlaringizda do'stlar, hozirgi bu tak 2025-yilning narxlari g'ish haqidan narx bo'ldi. Ustoni terayotgan nimalari haqida narx bo'lyapti. Men usta nomerlarini pastga qo'yaman. Kimga mana shu ustaboning xizmatlari kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Ustabo viloyatlarga ham chiqasizmi yo faqat Samarqandga ishlaysizmi? Samarqandlik bo'lsa telefon qilasizlar. Ustabo faqat Samarqandga ishlayman deyapsizlar. Ko'rib turganlaringizda ishlari juda ham chiroyli, mana sifatli. Xudo xolasa terib bo'lgandan keyin bular bir marta yuvib chiqadi. Ustidagi hech qanaqa dog'lari qolmaydi. Xo'p do'stlar, mana bu tomonga kelaylik. Mana bu yana ustaboning eski shogirdlaridan biri. Ko'rib turganingizdek, mana bu g'ishlar terilib, orqasiga rastvor zalivat bo'ladi. Rastvor bilan to'rdirib chiqadi. Tepa qismlari menimcha ozgina keyin qarniz bo'lsa kerak. Ko'rib turganingizdek, mana shu patrashka Samarqand g'ishlari, o'zimizga ishlab chiqaradigan g'ishlar sap-sariq, ideal holatda bo'ladi. Upakovkada bo'ladi. Bir upakovkasiga 32 ta dona bo'ladi. Xo'p, azizlar, kimga shunaqa g'ishlarimiz kerak bo'lsa, pastga nomerlar qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bu g'ishlarni O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Yetkazib berish albatta alohida bo'ladi. Videoga обязательно like bosib, podpisatsiya bo'lib qo'yishni eslaringizdan chiqarmanglar. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga qo'yishlaringiz mumkin. Bemalol kommentariyalarga ham javob beraveramiz.